Sayıp akam kuchayib ketibdi, ko'rdingizmi? Aytma, taxo'lama nima bo'libdi o'zicha. Ya, uni mahalladagi malika bordi-ku. Qo'shnisi anar bilan qochib ketibdi-da, eshitdingmi? Ana, yo'q aka. Odam bekorchilikdan charchadi, birini ish qilsak bo'lmaydimi? Borku, to'g'ri ham aytasan. Bekorchilikdan odam zerikib ham ketdi. Qish boshlandi, uyga bir so'm pul ham olib kirish kerak, ya. Aka, to'g'ri aytasiz. Kissada bir so'm pul yo'q. Biron ish topmasak bo'lmaydi. Jonga tegdi borku aka. Yig'ishtir gapni, simishkani ham yig'ishtir, oshirlab ketdi. Ish topamiz. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Va alaykum assalom. Aka, bizga loyiq ishingiz bormi? Qo'lingdan nima ish keladi, nima ish qila olasizlar? Aka, guruchchilik qila olamiz, mollaringiz bo'lsa, yuklaringiz bo'lsa, shularni tushirib bera olamiz. Yo, vallahi lekin guruchchigim ko'p. Boshqa do'konlarni bir ko'ringlar qani, balkim ularga kerakdir balki. Mayli aka, uzr. Bu bolalarga ham hayronman. Do'kon kirib, ish izlagandan ko'ra kaska o'ziga kirib ish topsa tezroq toparmidi balkim. Mana bu Mevachi akalardan bitta so'rab ko'raychi. Bu yerdan ham ish topa olmasak, bilmadim endi. Kelinglar bolalar, nima xizmat? Aka, kuni bilan ish izlab topa olmadik. Pul kerak bizga. Sizda bironta ish yo'qmi? Yigitlar, bu ahvolda ish topa olmaysizlar. Telegramga kirasizlar. Kaska Uz degan kanal bor. Ana shu yerdan o'zlaring qo'llaringdan keladigan, o'zlaringga yoqqan ish topib ishlaysizlar. Men o'zim ham har kuni ertalab ana shu kanaldan ish topib, mana shu yerga olib kelib ishlataman. Bu to'shda siraga hech kim ish bermaydi lekin. Sizga ham ish kerakmi? Kaska Uzdan o'zingizga kerakli ish toping. Kaska Uz, uyingizdan chiqmagan holda ish toping.